Assalomu alaykum, qarakul, ahli. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Sanat shavarda xalq deyilmi? O'shaning uchun bu yerga kelib endi bitta bo'lsa ham bir jonli ijro etmasak degin to'g'ri kelmasa kerak manimcha. O'shaning uchun bir ustoz bo'lmasmi? Ustozlarimizdan, marhum ustozlarimizdan, Muzotanaz ustozimizdan asarlaridan bitta narsa aytib beramiz endi. Qarsagini ostida, xudo xolasa. Thank you.
Ayrılma, mahtım kulu katya aldı, ayrılma ha.